Demek ki assalomu alaykum hammaga. Demek dersimizi başlayalım. Bugünkü dersimiz exception handling boyunca bo'ladi. Exceptions and exception handling tushunchalari bilan tanishib chiqamiz bugün. Demek Java'da ve qolgan dasturlash tillarida ham bu exceptionlar bilan ishlash bor. Demek exception o'zi nima degan savol paydo bo'lishi mumkin. Bizada Java'da mana shunaqa daraxt ko'rinishidagi mana shunaqa hayriki ko'rinishida exceptionlarni daraxti bor, ya'ni hayriki deymiz, nimasini iyerarxiyasi bor. Bularni sizlar hozircha yodlashlaringiz shart bo'lmaydi, lekin intervyularga ishga kirayotganlarda mana shu narsalarni so'raladi. Qaysi qatta qanaqa? Lekin mana shu tushuntiraman bugun. Demak, sizlarga asosiy o'sha checked exception, unchecked exception, runtime exceptionlarni tushunganingizdan so'ng error nima, exception nima, nima farqi bor bularni, undan keyin sizga уже oson bo'ladi bularni eslab qolish, tushunish maqsadim. Demak, exception o'zi nima? Exception o'zi bu kutilmagan event deyishimiz mumkin. Misol uchun sizning programmangizda siz xohlamagan tarzda bo'lishi mumkin bo'lgan holat. Bu o'sha flow kontroli izdan chiqib ketadi. Ya'ni oxirgacha normal flow ishlamaydi. Bu mana shu exception dedi. Ya'ni error bo'lishi mumkin, u o'sha umuman exception bo'lishi mumkin. Xatoliklar deb qabul qilishingiz mumkin o'zbekchasiga. Exception handling bo'lsa, o'shani demak, oldin olish. Siz demak, sizi programmangiz ana down bo'lib qolmasligi kerak. Sizi o'sha klient, siz qilib bergan programmadan klient doimiy foydalanish imkoniyati bo'lishi kerak. U nimandir xato kiritsa, bu mumkin programma uxlamasligi kerak. Buni qo'pol qilib aytganda. O'shani shular bo'yicha bo'ladi, mana shu tushunchalar bo'yicha bo'ladi. Misol uchun men bu yerda mana yozgan tushunchalarni nima uchun bular bo'lishi mumkin? Mana invalid user input, device failure, loss of network connection, physical limitation. Misol uchun mana xotira tugab qolishi mumkin, o'sha out of memory error beradi, yo'masam stack of overflow beradi. Misol uchun ko'p mana bu metodlar ichma-ich misol uchun nima yo'mi ishlatiladigan bo'lsa, juda ko'p katta metodlar xotiraga sig'imay qoladigan bo'lsa, stack overflow xatolikka berishi mumkin. Yo'masam kodda qanaqadir xato bo'lishi mumkin. Siz yozgan biznes logikangiz umuman xato yozilgan bo'lishi mumkin. Yo boshqa turlari bo'lishi mumkin. Demak, keling biz oldin tushunarli bo'lishi uchun bir ikki misoldan boshlasak, misol ko'rsak, demak, az ekranimni bu yog'ini reshare qilaman. Ekranim ko'rinayaptim. IntelliJ IDEA ko'rinayaptim. Ha, ko'rinayapti. Demak, Siyot deymizda, mana shu yerda demak, o'zlaringiz noutbuklaringizni olsangizlar, parallelni kiritib borsangizlar bo'ladi. Mana shu ko'rib, praktika ko'proq qilsangizlar, ko'proq eslaringizda qoladi bu narsalar.
Demek bize daha az işlediğin programma var, doğru mu? Demek ki siz ben bu gelin mutta küçük yani hesap kitap kıladigan programma kılmaqçısı faraz kılaylık misal için scanner kılapsa new scanner orkalı sonunu kirtilerdi, doğru mu? Misal için buna kadar bir yazdınız. Please input first number dediğinizde x'ı numaralı yapsız, x'ı kirtilişini kötü yapsız bir yoktu. Ve yokka x'ını bir koyasız. Int bir yokta x'i özünü yan makul koyamız. Ya, bu birinci bir yokta sırası kirtmeyiz. Birinci özünü makulamız bunu. Demek elan kılamız. Ulan kılı olamız ha. Ha, elan kılı şey. Int x. Sistem. Okey. O. X demez, ten demez. Scanner doğru mu? Next int kılamız. Demek ki ben şuna kadar yazış orkalı X'ye kıymetini kirtip olamız. Ben konsuldan. Bunu hemen biledi. Şimdi kod düşüne kılıp biz ikinci sonunu ne kılamız? Kirtip olamız. Misal için Y olsun o. Y olsun. Ne gerek? Hop, endi men bu yerda bize bo'lishni hozir qaraylik. Cout. Bu yoqda bo'lib ko'ramiz bunu. X divided by y. Tak bo'lsin. Mana shuna qilib qo'yaylik. Bu yoqqa x bölüngen y'yi de yazıp koyalım. Hop. Tak. Şimdi. Oldu. Şimdi şunu işletip görelim. Hazırca şu yetedi. Tak. Misal için bana x'ını makul yaptı. Dörtte de. Ben basılı da print'in özünü alışmamız gerekiyor. Başka çürü olması için. 10. Daha ikinci sonunu kirtin. Sonuç 2. Demek netice bana 5'i çıkar 1 yaptı. Doğru mu? Evet. Daha, bu demek siz kalkulator kovasız faraz kılaylık. O değil. Sizler yaz exception'ı düşündür için bu. Neyse adam saltarlanken. Şimdi karayın. Siz az maşetin doğrulap koyalık. Nasıl geçip gitmesi için her sefer. Bak, demek 10 dedi. İkinci sonunu bana 0'ını kirttiniz. 10'unu 0'ya bölsek ne çıp oladı? Arifmetik exception bulalım. Yani 0 gibi Demek bulamıyoruz. bana arifmetik exception taşıdı, doğru mu? By zero da attı. Şimdi ben şunu siz client'e çöntürüşünüz gerekti. Misal şu bilişi için. Yani bir hafta azı misal. Yani client biliş gerek. Ha. Sonunu nölge bölüş mümkün mesek. Yani yapmasam başka misal alabiliyem bu sek. Pasportini, danilerini kirtu attı. Bu nal bo'lishi mumkin emas, bu pustoy bo'lishi mumkin emas. Yo'lmasam bu yoqqa faqat ani alfanumerik sonlarni kiritish kerak. Yo'lmasam numberlarni kiritish kerak ekanini client bilishi kerak, to'g'rimi? Va xato kiritib qo'ygan taqdirda ham sizni programmangiz ishlayverishi kerak. Endi buni nima qilasiz? Buni
odatda siz mana shu opasniy qismini, ya'ni xato bo'lishi mumkin qismini odatda nimaga olinadi? Try try kechga olinadi. Xo'p, try kechga olinadi deyman. Mana bu tashlash mumkin bo'lgan exception bu yoqqa yozib qo'yiladi. Misol uchun nima deb yozsak bo'ladi? This impossible divide by zero deb qo'yaylik. Misol uchun xato yozdim. Hop. Endi mana shunaqa desak, qarang, endi nima bo'ladi? Endi bu kod ishlaydigan kod bu. Misol uchun qarang, misol uchun mana buni hozircha yozmay turaylik, try catch-ni. Keyin oxirida cout-ni yozib qo'yaylik. End of the program. Program dediğinizde bu oxiri mana programma. Mana buna holatda bu oxirigacha yetmaydi, to'g'rimi? Mana ishlatsangiz mana любой sonni o'sha 0 ga bo'lsangiz, mana shu yerda mana shu yerni o'zidan nima flowdan chiqib ketadi, ana kontroldan. Misol uchun 5 ni bo'lsak 0 ga, mana demak bizaga beginning of the program chiqdi, lekin oxirigacha yetib bormadi, ya'ni dalshi ketmaydi. Dalshi ketmaydi. Sizni programmangiz bunaqa bo'lishi kerak emas. Oxirigacha yetish kerak, nima bo'lganidan qat'iy nazar. Demak, bunda siz o'sha nima qilasiz? Try bilan wrap qilasiz, ya'ni try ga o'rab olasiz mana bu qismini, ya'ni dangerous partini mana shu nimaga wrap class try ga try va catch class. Try degani mana shu yerda problema chiqishi mumkin degani. Uni try deb yozasiz va catch da o'shatdan keladigan exception bu. Nimadir exception kelish, mana shu nimadir degani mana shu exceptionni tashlashini bilasiz yoki taxminan. O'shaning uchun buni yozib qo'yasiz. Bunaqa bo'lganda mana bunaqa klientga xabar berdim, чтобы u bilsin 0 ga bo'lishi mumkin emasligini. Demak, endi ishlatib ko'radigan bo'lsak, buni nima bo'ladi? Так, 10 0 desak. Demak, 0 ga bo'lishi mumkin emas deyapti, to'g'rimi? Va oxirigacha nima bo'ldi? Kod bordi, ya'ni oxirigacha yetdi. Yetib bordi. Endi qarang, buni bu kodni hozir yana qanaqa kamchiligi bo'lishi mumkin. Yana qanaqa case'lar bo'lishi mumkin. Buni yana ishlatamiz. Misol uchun 100 ni kiritamiz. Ikkinchi sonni kiritamanman, misol uchun salom deb kiritaman. Ya'ni 100 ni salomga bo'lmoqchiman. Bu kod 100 ni salomga bo'lmoqchi bo'lsam, bu kod nima bo'ldi? Baribir oxirigacha bormadi, ya'ni mana bu qismi bajarilmadi. Bu case uchun nima qilasiz? Ikkinchi
ikkinchi case ni ham mana bu buni ham hisobga olishingiz kerak. Ya'ni input mana bu mismatch bo'lgan paytda ham bu case ni ham hisobga olish kerak ekan. Uning uchun mana bu yoqqa nima qilasiz? Ikkinchi case ni yozib qo'yasiz. Ikkinchi mana bu exception. Demak input mismatch ni ham kiritib qo'yasiz bu yoqqa. Bunaqa bo'lgan payti demak it is not allowed bo'lmasa mana shunaqa deb yozib qo'yaylik. Demak bunaqa deb yozib qo'ysak mana endi nima deydi o'sha foydalanuvchi sizni programmangizdan foydalanuvchi biladi. Demak endi 10 ni misol uchun hi deb yozsak, hi ga bo'lmoqchi bo'lsak tushunyapti. Demak bu mana bu karakterlar ishlatish, string ishlatish mumkin emas bu yoqda. Bu yoqda yozib qo'yishingiz mumkin. O'sha davomidan to'liqroq sabshini tushuntirib faqat numberlar ruxsat beriladi deb. Yoki bo'lmasam endi qarang yana nimalar bo'lishi mumkin. Sizni mana shu kodda biror bir boshqa turdagi exceptionlar bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Null pointer exception bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Null pointer exception. Misol uchun mana ishni bajarib bo'ldi deb, misol uchun sizda shunaqa logika bor, yana nimalandir bo'lib nimadirlar qilgandan keyin, misol uchun sizda kodda, misol uchun studentni, misol uchun biror narsalarni ekranga chiqarmoqchisiz, yozmoqchisiz, ish qilib nimadirlar qilmoqchisiz. Sizda bunaqa student degan misol uchun obyekt class bor, student misol uchun uni new qilib yaratilgandeku misol uchun student set misol uchun first name misol uchun Ali Trude uni demak mana bu yerda caster qismida misol uchun student null qilib ketilganda shunaqa joyi bo'lsin misol uchun null pointer exception eng ko'p uchraydigan exception turlari hisoblanadi bu ko'pchilik o'sha xatoga yo'l qo'yadi mana shunaqa bo'lsin endi siz cout qilib studentni misol uchun adresini chiqarmoqchisiz misol uchun ekranga shunaqa chiqarmoqchisiz shunaqa kod bo'ladigan bo'lsa demak siz mana bularni oldin oldingiz lekin mana bu null pointer exception tashiydigan case bor qarang mana student bu yoqda create qilingan keyin set qilingan bu yerlar ishlaydi lekin mana bu yerda kelgan payti mana bu obyektni adresini chiqarmoqchi bo'lyapti. Bu nima degani? Bu xotirada joy yo'q. Ya'ni xotirada null obyektda u null obyekt. O'sha nullni nulldan get qilib olishga urinyapti bu. O'shanaqa holat bo'lganda null pointer exception tashiydi. Demak, buni ishlatadigan bo'lsak mana misol uchun 20 ham bu yerda 2 xato yo'q bu yoqda mana 20 bilan 2 ikkisi ham normal son kiritdingiz enter bosdingiz mana 10 ni chiqardi hisobladi hammasi normal lekin bu yoqda dalishi nima qilyapti cannot invoke mana bu nimani chaqira olmayapman deyapti bu student mana null deyapti null obyektni get qilishga harakat qilasan deyapti o'shaning uchun mana bu yerda kechga demak
уже эпа объектіне берішіңіз мүмкін. Яғни дарақта ана exception hierarchy бойынша юқарысына, юқары класына берішіңіз мүмкін. Демек, cell дейміз. Жазып қоясыз бір жақта. Something. Evet. Sağ olsun şakayız böyle. Madr problem oldu da biraz böyle. Endişlet adıyan bu sek. Bana bu joy geçeni makladı. Geledi. Tamam sağ olsun. 10 nikirtas, 5 nikirtas. İkkini çıkaradı. Lekin yana something went wrong deyip çıkıyaptı. Ve programma tüge yaptı. Demek sizi kodinizde hoşa bilasız. Demek logga çıkarıp koyasız. Yili user'ge aytasız. İş kılıp hatanı numakalı yapsız. Siz track kılıp ket yapsız. Yani kürsü yapsız user'ge. Numadır hata bu gen. Eğer yeşnarsa ama gen bu gen izledi. O numaydı. Problemi bulardı. Bir oktasız bundan taşkarı misal için hemen özünü hem çıkarıp koyuşunuz mümkün misal için bunu oranına anlaşıl. Exception iminle nümede buluş için ama körünüp duruş için exception'ın özünü hem makuluş mümkün özünü hem mambetlerde çıkarıp koyuşunuz mümkün. Ya talep kılınadigan bolsa. Bu dumanın yokşatıp bir oktayan bir koyuşunuz mümkün. Hop, 4 bölüngen 2 bana something went wrong yaptı de ama iminle katta nüme bölgenini siz nümege logge bir yapsız. Hop. Yine yine bir tane var. Bu da finally de yanı var. See out. Bu hamisha print bo'ladi bu narsa. This will be printed each time deb qo'yalik. Mana shu joyga xato bo'ladimi, bo'lmaydimi har safar kiradi. Ishlatib ko'ramiz. Mana demak, xato bo'ldi. This mana bu nimani bu qatorni finalliga demak har safar kiradi. Mana shuni ichidagi kod har doim bajariladi. Programma yakunlanishidan oldin albatta mana shu yozgan joyingizga albatta kiradi bu yoqqa. Biz eng oxiriga qo'yib qo'yiladi bu. Hop. Bu bunaqa case'lar nima kerak desam, masalan siz fayllar bilan qanaqadir resurslar bilan ishlayotganingizda anu nimalar connection'lar ochiq qolib ketish kerak emas. DB'lar bilan, DB connection'lar bilan ishlayotganda yoki boshqa fayllar bilan ishlayotganda oxirda odatda close qilib ketish kerak bo'ladi. O'shaning uchun bu narsa o'ylab topilgan. Shu yoqqa yozib qo'ysangiz, nima bo'lishidan qat'i nazar uni ichiga kirib o'tadi. Demak ko'p intervyularda beradi final nima, finally nima, finalize nima deb. Demak bu hozir 3 uchalasi bilan tanishdingizlar sizlar finalni
o'tgan safar qaragandik. Undan oldingi stat adashmasam, finalize'ni ham qaragandik. Finalize nima edi bu? O'sha object klassiga tegishli metod bo'lib, o'sha garbage collected bo'lishidan oldin chaqiriladigan metod edi, to'g'rimi? Finalize. Ha, bu esa finally. Bu mana shu programma demak execute bo'lganda, ya'ni tugashida oldin hamisha mana shu blokka kirib o'tadigan nima bu? Blok hisoblanadi bu. Hop, shu yergacha kimda savollar bor? Anvar aka, shu finally ni maqsadi nima endi qo'yishdan maqsad? Kodda. Hozir aytdim, qarang. Misol uchun siz DB connectionlar bilan ishlayapsiz yoki fayllar bilan, siz programmani tugatishdan oldin, ya'ni programmani emas, umuman metodni tugatishdan oldin siz o'shani yozib qo'ysangiz, resursni bo'shatadi. Tushundingizmi? Connectionlarni yopadi. Keyin u available bo'ladi qolganlar foydalanish uchun va boshqa bo'lish uchun. Mash finally o'shaning uchun ishlatiladi. Bu har doim kiradigan blok bu. Juda ko'p kerak bo'ladigan nimalar bu. Aslida mana bu narsani mana savol bor, intervyu savollari try catchda dedi, catchsiz ham ishlatsa bo'ladimi degan intervyu questionlar bo'ladi. Bu sal o'sha chalg'ituvchi savollar hisoblanadi. Qanaqa desa, ha desangiz yoki yo'q desangiz tushuntirib berishingiz kerak. Uni men finally bloki bilan ishlatishim mumkin desangiz, bu okay bo'ladi. Ya'ni men catchni o'rniga finally ni qo'ysangiz, bu nima qilmaydi? Janjal qilmaydi, ishlayveradi kod. Lekin buni bo'lmaydigan bo'lsa, уже compile error beradi, mana bu yerda catch or finally expected deyapti. Shunda Anvar aka, try catch e finally finally catchga, ya'ni hech qanaqangi error bo'lmasa ham oxirida ishlab ketadi, error bo'lsa ham catchga tushib keyin yana ishlab ketaveradi. Ha, har doim kiradi bu blok ichiga. Demak, finalchini qanaqadir tozalash ishlarini bajarib qo'yamiz. Yuqori try ichiga. Bu yerda odatda finallyda clean ishlar bajariladi. Men o'sha uchratadigan kodlar odatda cleaning uchun ishlatiladi. Ya'ni resurslarni bo'shatish uchun. Yana bir savolim bor edi. Agar ya'ni try catch yozyapmiz, bizda mana bu arithmetic exception, input mismatch yoki ko'p hollar bor. Ya'ni balki 10 ta yoki 15 ta exception bo'lib qolishi mumkin. Taxminan shunaqa bo'ladigan bo'lsa, har safar catch qo'shganim qulaymi yoki bittagina uni otasini exception deb qo'ygan qulaymi? Endi har safar catch, mamlaq qo'ysangiz buni o'zi deyapsiz-da, ya'ni ikkinchisi metodi, ya'ni men bu exception o'zini qo'ygan yaxshimi yo bulari bilan qo'ygan yaxshimi deyapsiz-da. Odatda bulari bilan qo'yish best practice hisoblanadi. Ya'ni anu kichikdan kattaga qarab keladi. Ya'ni kichik degani mana bu daraxtni ko'rsatdik-ku, daraxtni ko'rsatdik, o'sha yerda ana childdan parentga qarab keladi. Mana childdan parentga qarab keladi. Bu yoqda nima uchun bunaqa ishlatish yomon? Chunki bu siz hamma narsani bir xil nima qilib olasiz-da? Bir xil siz hamma narsaga bir xil anu beryapsiz, baho beryapsiz-da? Nimadir something is went wrong deyapsiz-da, to'g'rimi? Va ma'nuni ushlayapsiz, aytib qo'yapsiz. Lekin bu birinchidan
nima uchun JVM uchun mana bu best practice bo'lsa bo'yicha arzonga tushadi ushlash, agar siz aniq bilsangiz, men bularni handle qilish qulayroq, yaxshiroq. Va ikkinchidan mana bu userga siz to'g'ri nima yetkazyapsiz, ana ma'lumot. Hammasini bir xil nimaga bir xil narsa aytmayapsiz. Aniq nimaligini aytyapsiz-da, tushunarlikmi? Именно qanaqa exceptionligini ko'rsatyapsiz bu yoqda. Demak, yo'q, kech-kech qilib yozib chiqqanim yaxshiroq, ya'ni har bir exceptionga alohida yondashuv qilib. Shunaqa. Ya'ni qarishmasam, mana bu kech exception qilib uni otasini qo'yib qo'ysam, mabodo mana bu input mismatch exceptionni oldim. Agar input mismatch, ya'ni bo'ladigan exception sodir bo'lsa ham, ba'zi exception otasi kim bo'lishi kerak? Tepada otasi bo'lsa, tegidagi kechni ishlamaydi. Tegidagini ushlamaydi, yo'q. Tegidagini ushlamaydi. U yoqqa o'tmaydi u. Mashetni o'zida qoladi hammasi. O'zi xatoligan ko'rsatdi. Tak, mana oti nima u? Misol uchun numerik nombor formatmi, arifmetikmi? Yoqqa ko'ryapsizmi? Mana buni o'zida qoladi-da u yoqqa o'tib o'ta olmaydi uje compiler error beryapti uje. Siz ma'lumot qilishingiz mumkin nima dedi? Agar bir xil sobsheniyani xohlasangiz, misol uchun ma'lumotni bunaqasiga berishingiz mumkin or bilan. Ma'lumotni berishingiz mumkin. Unda uje bu kerak bo'lmaydi albatta. Ya'ni mana bunaqa bo'lganda, bunaqa bo'lganda, men bu sobsheniya, men bu exceptionni bu misol uchun message chiqar. Exception ham bir xil o'rni bunaqa ham ishlatish mumkin. Buni bu hozir logical or emas, bu binary or. Ha, bu oddiy exceptionga, binary exceptionga mana shunaqa ishlatasiz. Mana bunaqa bo'lmaydi. Tushunaman, o'raga. Bular siblinglar uchun, siblinglar uchun mana ketma-ket qo'yish mumkin. Misol uchun bu nima qanaqa bo'ladi? Men buni exceptionni bu yoqqa yozadigan. Yoqqa siblinglarni ishlatasiz. Ko'ryapsizmi? Ya'ni bu yerdagi bunaqani ishlata olmaysiz bu yoqda. Mana bular bir xil bir xillarni ular sibling degani bir xil urvindagi nimalarmi? O'shalarni ishlatasiz. Xo'p. Boshqa savol yo'qmi? Menda yo'q, bo'ldi. Xo'p. Bizda yana nima bor? Xo'p, qarang endi ozroq nazariyaga qaytamiz. Mana ekranim ko'rindimi? Ha, ko'rinyapti. Slayd ko'rindi, to'g'rimi? Ha, shunday. Demak, qarang, mana hierarchy'ni qaraydigan bo'lsak, demak, ikkiga bo'linadi asosan. Exceptionlar va errorlar. Error bu JVM tomonidan sodir bo'ladigan case, ya'ni event. Misol uchun JVM'da siz xato kod yozgan bo'lsangiz, misol uchun keyingi darsda ko'rsatishga harakat qilaman o'zim ham. Demak, shunaqa case'lar bor. Ya'ni u garbage collector'lar bilan ishlagan paytda siz
memory leak dedi. Yani siz hata kod yazışınız bilen nima garbage collector'lar hani nimalarni ko'rmaydi. Tozalolmaydi de nimani? Heap'ni va vaqt o'tishi bilan o'sib boraveradi. Ana memory consuming nima? Ana joyi o'sib boraveradi. Misol uchun 1 soat ichida, yarim soat ichida yo 5 minut ichida stack overflow emas, out of memory error tashlashi mumkin deb. Sizni oddiy xato yozgan kodingizni hisobiga. Mana shunaqa case-larda demak bo'lishi mumkin, yo'lmasam boshqa bu yoqda mana yozib qo'yibdi, boshqa errorlar bor. Fayllar bilan ishlaganda yo'lmasam stack overflow error bo'lganda demak mana shu bu shu tipga tegishli bu errorlar. Bularni odatda handle qilib bo'lmaydi. Ya'ni biz try catch bilan handle qildik-ku. Exception oddiy. Errorni handle qilib bo'lmaydi o'sha demak praktiki qilib bo'lmaydi buni. Chunki uni handle qilish uchun ham yana xotiradan joy ajratish kerak yo boshqa nima qilish kerak. O'shaning uchun buni praktik iloji yo'q deyilgan dokumentatsiya bo'yicha. Demak, eng tepada obyekt klass turadi, o'sha aytganimizdek Java'da, undan keyingisi o'sha throwable turadi. Throwable. Bu ikkiga bo'linadi, demak, error va exception. Exceptionni hozir ko'rdik mana. Exceptionlar endi bo'linib ketadi, o'sha runtime exception va runtime bo'lmagan exception. Buni o'sha checked ili unchecked exceptionlar deyiladi. Mana bu qizildagilar bular checked exceptionlar, mana bular unchecked exceptionlar. Hozir bularga to'xtaymiz. Exceptionni o'zi nimaligini tushundik. Hozir errorni ko'rdik ham. Error, endi exception. Exception o'zi bu o'sha throwable'dan bo'lgan o'sha extent olgan ikkiga bo'linadi. Dedik hozirki bitta oldingi slaydda checked va unchecked bo'lishi mumkin. Ko'ramiz dalshi. Endi runtime exceptionlar bu qanaqa exceptionlar? Runtime exceptionlar bu sizni programmangiz run bo'lib turgan payt, ya'ni ishlab turgan payti sodir bo'ladigan exceptionlar. Misol uchun mana hozirgi bo'lish nimasi bo'lib ko'rdik, to'g'rimi? Ikkita sonni. Nima tashadi? Arifmetik exception tashadi. Ya'ni programma ishlab turgan payti ixtiyoriy paytda tashlashi mumkin bu exception. Yo'lmasam null pointer exception. Bu ham runtime exception hisoblanadi. Biror bir qiymat oldim bo'lishi mumkin, lekin uni qiymatini kimdir null qilib qo'ysaz, o'sha holatda demak bu exception tashish mumkin. Yo'lmasam o'sha o'sha misol uchun massiv ishlatgan bo'lsangiz, yo'lmasam array yo'lmasam link array list ishlatgan bo'lsangiz, o'sha misol uchun 10 ta joy ajratilgan, siz 15-inchisiga yo'lmasam nechinchisigadir murojaat qilganingizda tashidagi exceptionlar bo'lishi mumkin. Bular hammasi runtime exceptionlar deyiladi. Xo'p. Endi checked va unchecked exceptionlar, checked exceptionlar bular JVM tomonidan oldindan siz programmani run qilmoqchi bo'lganingizda sizga run bo'lishni, ya'ni compile bo'lishni iloji yo'q. Tagga chizib turadi, misol uchun kompilyatsiya knopkasini bosganingiz bilan kodingiz compile bo'lmaydi. O'shaning uchun ham bular compile time exceptionlar deyiladi va bular unchecked
Bu çikit exception deyilendi yani. La çikit exception yani programma compile bu atken payeti oşa bu hatalıklar mana io exception, SQL exception bular demek çikit exceptionla sablanan. Endi en çikit exceptionlar bu hazır etkenlerimiz oşa arithmetic exception, null pointer exceptionlar bula Ancikit exceptionlar hisoblanadi. Demek mana şunu mana yaxshilab tushunib olsangiz, mana shu soddaroq ko'rinishi bu exception hierarchy'ni aytib ber desa, mana aytasiz, eng tepada throughable deydi, osha throughable'ga bo'linadi, osha exception'ga va error'ga bo'linadi. Exception o'zi ikkiga bo'linadi, chikit va anchikitga bo'linadi. Chikit nima desa, osha menga compile time'da beradigan xatoliklar deysiz. Yani programmangiz compile bo'la olmaydi. Yani tagga qizil chizib errorni ko'rsatib turadi o'sha atni o'zida. Bu esa mana bu programmangiz ishga tushgandan keyin sodir bo'ladiganlar bular. Unchecked exceptionlar. Va tagida ketgan mana type'lar. Mana errorlar endi aytdik. Bu asosan GVM'ni problemasi bilan sodir bo'ladigan nimalar bular? Case'lar. Out of memory yo masalan virtual machine error yo masalan stack overflow exceptionlar. Bu asosan lekin siz yozgan xato kod bo'ladigan bo'lsa, o'shanda ham bular o'sha GVM orqali mana shu muammolar kelib chiqadi. Chunki siz xato yozdingiz kodni, o'shaning uchun memory leak bo'ldi va xotirada joy qolmadi. Siz normal kod yozadigan bo'lsangiz, bunaqa case'lar bo'lmaydi. Lekin undan tashqari o'sha arxitekturaga tegishli case ham bo'lishi mumkin. Siz misol uchun qanaqadir application sizib programmangiz, demak o'sha garbage collector'ni ya'ni heap'larni, heap size yo'masam stack size'larni o'zingiz config qilishingiz mumkin. Mashlarni noto'g'ri set qilish orqali ham sizda problema bo'lishi mumkin. By default o'zini qiymatlari bo'ladi o'sha Java 8 da boshqa, 11 da boshqa. Ularni customize qilishingiz mumkin, o'zgartirishingiz mumkin. Garbage collector'larni o'zgartirishingiz mumkin o'zingiz. Sizi application'izden kep çıkıp, misal için single thread application boladiyan bosa, serial degan garbage collector'ın işletişiniz mümkün olmasam, parallel degan işletişiniz mümkün olmasam, G1 degan garbage collector'ların işletişiniz mümkün. Onda demek oşa oşalar sebepten hem bu errorlar kep çıkış mümkün. Lekin bular oşa handle kılın mıydı? Handling kılıp bu mıydı bulan odatta? Yani try catch qilib uni ushlab olib uni obrabotga qila olmaysiz. Demak, o'sha buni hozir gapirganimiz o'sha unchecked exceptionlar, bu ko'proq o'sha programmani logikasida xatoliklar bo'lganda o'sha kelib chiqishi mumkin bo'lgan xatoliklar bular. Buni gapirdik. Unchecked exceptionlar mana bu takrorlanib kelyapti hozir. Bu runtime exceptionlar bu unchecked exceptionlar deyiladi. Ya'ni hozir gapirib o'tdik. O'sha imminent programmangiz ishlab turgan payti bo'ladigan exceptionlar, ya'ni GVM bilmaydi bularni. Chikit degani GVM biladi. Siz ION ishlatdingizmi? Ha, bu deydi nima? IO exception tashidi, ya'ni fayllar bilan ishlamoqchimisiz? IO exception tashlash mumkin deydi-da, o'sha sirozi sizga majbur qiladi try catch'ga olishga, yo'lmasam o'sha throughs'ni qo'shishga majbur qiladi. Bo'lmasa compile bo'lmaydi bular. O'shaning uchun ham chik deyiladi. Bunisi esa bilmaydi GVM. Qanaqa qachon tashlash mumkin bo'lganligini. Null pointer exception, çünkü siz
programma bilan ishlash jarayonida kelib chiqishi mumkin, to'g'rimi? Hop. Bu demak mana misollarda ko'rdik, bu yoqdan ham mana aytyapti, mana catch, try catch, to'g'rimi? Bu mana bu metod metodga yozish mumkin, agar siz chicked exception bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqa yozilishi mumkin. Try catch qilish mumkin, yo'lmasam nimaga mana bu metod signature'ga declare qilishingiz mumkin. Exception nomini through deb turib yozib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu esa through new exception desangiz, bu exceptionni through qilib tashash, ya'ni clientga, userga, osha logga, siz konsolga osha nima qiladi? Chiqadi bu, keyin ko'rinadi. Exceptionni tashab ketdingiz. Misol uchun faraz qilaylik, yoshni kiriting degan joyga minus 10 ni kiritdi, siz o'shanda qanaqadir exceptionni tashlashingiz kerak bo'ladi, to'g'rimi? Misol uchun o'sha shunaqa holatlarda through qilish kerak bo'ladi. Chunki minus 10 ni kiritgandan keyin olib uni dalshi keta olmaysiz-ku. U ya'ni not normal case hisoblanadi. Una holatlarda programma davom eta olmaydi. Hop. Mana bu yoqda mana qaradik, declaring exception degani mana method signature'ga nima qilib qo'yish ekan, bu metod yozilarkanda my method degan mana metod bor. O'shandan keyin throughs'ni yozib turib, throughs degan keyword yozilarkan va exception'ni nomi yozilarkan. Bu yozilishi chicked exceptionlarga xos. Bunaqa metod signature'da yozish. O'shani bilinglar. Demak, chicked exceptionlarga xos. Agarda bu yoqqa bir necha exceptionni ham yozishingiz mumkin. Mana io exception ham tashlash mumkin bu metod ichida. Masalan, boshqa exceptionlarni ham yozishingiz mumkin. Vergil qo'yish orqali. Так, exceptionlarni through qilish nimaga kerak bo'lishi mumkin? O'sha siz agar o'zingiz handle qilib, u bilan dalish ishlashingiz mumkin bo'lsa, uni through qilmaysiz. Agarda sizni o'sha clientga konkretni ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, siz qo'lingizda hech narsa kelmasa, masalan, o'sha biror bir minus sonni kiritdi, to'g'rimi? U bilan uni minusni olib o'zingiz plus ko'ra olmaysizki, to'g'rimi? Aniq bilishingiz kerak siz. Rostdan ham shunaqami yo'qmi? O'shanaqada exception tashab qo'yish kerak. Ya'ni programmani boshqa o'shatdan davom ettira olmaysiz. Shunaqa case'larda yoki exceptionni true kerak bo'lishi mumkin. Shunaqa case'larda true qilasiz. Misol uchun nimandir kiritdim, misol uchun 1000 degan ID ni kiritdi, o'sha 1000 degan ID bo'yicha bazada nima yo'q? Person ili student topilmadi. Siz search qildingiz, u ID bo'yicha hech narsa topilmadi. O'shana hollarda siz nima qilib qo'yishingiz mumkin? Exceptionni o'sha yerda through qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Menda bir savol bor, Anvar aka. Shu exceptiondan obyekt olsam, uni ichidagi biror bir qiymatni o'zgartirishim mumkin, masalan, messajni. Exception obyekt qilib oldim, throw qilguncha messajni o'zgartirib jo'natib yuborsam. Ha, bo'ladi. Siz endi custom exceptionlar custom exceptionlar ham qilishingiz mumkin, o'sha runtime'dan yo bo'lmasam exceptionni o'zidan o'sha extent olib o'zingizga xos ixtiyoriy nimani yaratib ketishingiz mumkin. Exceptionni custom bo'lgan i o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Так, mana savolingizga javob berdimmi, Almas? Ha, endi xayrim kelgan narsa APIlarda errorlar keladi-ku, mana bunaqa xatolik bo'ldi deb. Shuni nazarda tutgan. Ha, uni custom exception qilib qo'yiladi, o'sha bizada mana bu ishlashni boshlaganda, ya'ni
sizlar proyektlar bilan ishlash boshlaganda anu birinchi ikkinchi gruppalar уже ishlashni boshladi. Bu yerda уже o'shatdagi misollarda ketilingan, misol uchun 404 ya'ni o'sha entity not found exception bu customize qilingan. Yo masalan formatda exception bo'lishi mumkin, misol uchun formatni noto'g'ri kiritganda chiqib turlarini siz aniqlaysiz. Ya'ni biznesga tegishli exception type'lar bo'ladi. Siz uni applicationingizda biror-bir atdelni package ochib, exception degan package o'shaning ichida saqlaysiz turlarini hammasini. O'sha programmangizni o'sha kodda kerakli joyda shuni nima qilib qo'yishingiz mumkin, through qilishingiz mumkin. Yo bo'lmasam through qilib uni tepaga o'tkazib yuborishingiz mumkin. Yo bo'lmasam try catch qilib uni qayta ishlashingiz mumkin. Mana shunaqa case'lar bo'ladi. Demak, bu yoqda mana mana men bu yoqda misol keltirilgan radius agarda minus kiritiladigan bo'lsa, men buni illegal argument exceptionni through qilyapti. Mana through degan keyword orqali exceptionni through qilish mumkin. Buni throwing exception tushunchasiga misol bu bitta. Hop. Endi mana bu yerda mana misol ko'ramiz hozir. Hop. Mana bu mana metod 1 ichida ya'ni metod main metod uning ichida metod 1 ishlatilgan. U try catch bilan wrap qilingan. Va metod 1 ni body'si bu yoqda va metod 1 ichida nima chaqirilgan? Metod 2 chaqirilgan. Metod 1 ning ichida metod 2 ishlatilgan misol uchun. Va metod 3da biror bir exception tashasa, bu yoqda tashsa, demak stack trace degan narsa bor. Demak call stack dedi, ya'ni mamlaqa ketma-ketlikda ketadi, ya'ni stack trace orqali ko'rish mumkin uni. Demak main metod, metod 1, metod 2, metod 3 bu yoqqacha keladi shunda. Ya'ni bu yerda o'zi exception tashidi, lekin mana bu narsa statement 1 ga lekin o'tmaydi degani. Ya'ni bu yerda tashadiku, to'g'rimi? Uni ichida mana. Lekin mana bu statement 1 ga o'tmaydi. Bu yoqda tashagani uchun. Invoke metod 1 qildik. Metod 1 o'zining ichida metod 2 ni chaqirdi va hokazo metod 3 dan keldi. Bu mana bu yoqqa qaytib keladi. Mana bu yoqqa qaytib kelib, bu yoqqa o'tmaydi. Shu yoqdan qaytib ketadi. Shu yerda savolim bor, Anvarjon, oldingisida. Hozir shunda statement 5 da, ya'ni oxirgi metodda exception bo'lsa, u qaysi kechga tushyapti? Так, bu uchlida man buni qarang. Mana bu o'zi bu yerda try catch qilingan-ku. To'g'rimi? Bu yerni o'zi ushlaydi уже. Ya'ni metod 3 dan chiqdi-ku, to'g'rimi? Aha. Metod 3 dan chiqdi. Bu catch ushlaydi. Metod exception 3 ushlaydi buni. Bu yoqqa tushadi. Aha. Tushunarlikmi? Endi agarda Shunda statement 6 ga o'tmaydi. Keyin uning narigi metodga borib, uni ham kechiga tushib keladimi? Endi agarda yo'q, bu yoqqa o'tmaydi qachon? Mana bu yoqda ham men bu bor-ku, mana statement 3da ham problema bo'lsa, statement 3da problema bo'lsa, buni try kechi, ya'ni bundan tashqari bu yerda ham bo'lishi mumkin-ku, to'g'rimi? Unda demak exception 2 bo'ladi уже. Ya'ni bu ishlaydi, bu kech ishlaydi. Bunda esa men bu qatorda так, bu metod 1 da nima bor? Metod 1 da
statement metod birda bu to'liq nima qilingan. Agar da men bu exception bu yoqqa qachon bundan chiqishi mumkin? Men bu exception 2 dan teparoqdagi exception paydo bo'lib qolsa yoki bunda ham shunaqa bo'lsa, unda bu yoqqa o'tishi mumkin-da. Chunki mana buni o'zi ushlay olmay qolsa, chunki try catch bor-ku, aslida men bu yoqda chiqishi mumkin bo'lgan narsalarni men bu ushlaydi o'zi, to'g'rimi exception? Lekin bu exception type'da bo'ladigan bo'lsa, endi error ham bo'lishi mumkin-ku, to'g'rimi? Error boshqa case'lar uchun, ya'ni bu degani 100% bezapasin degani emas. Misol uchun throwable case ham bor, to'g'rimi? Bitta tepada. O'shana case'lar uchun baribir bu yoqqa kirishi mumkin. Mana keyingi tushunishim. Keyingi yana bitta misol berilgan, unda ko'proq tushunarli bo'lishi mumkin, menimcha. Unda sal bu yoqdagidan maqsad prosta mana bu call stack'ni, ya'ni ko'rsatish. Maqsad bu yerda nima emas? Maqsad bu yoqda ketma-ket metodlarni ichma-ich call'iga fokus qaratish kerak bu yerda. Ya'ni metod 1 metod 2 chaqiryapti, metod 2 metod 3 ni. Agar shuna case bo'lsa, deyapti, try catch'ga olib chiqasan, deyapti hammasini. Chunki bu metod 3-ingiz o'ziga xos exception tashlash mumkin, to'g'rimi? Misol uchun bu yer faqat number format exception tashlashingiz mumkin bu metod uchun. Unda faqat exception 3-ni exception 3-ni define qilib qo'yasiz, to'g'rimi? Bu yer esa umuman boshqa. Bu mana bu yer bo'lsa metod 1 o'ziga xos exception tashlash mumkin. Unda уже mana bu exception-ni bilan kech qilishingiz mumkin bo'ladi. Bo'lishindim. Hop, hozir yana ko'ramiz buni. Ataylab bu yoqda juda ko'p misollar berilgan, chunki bittada bu tushunarsiz bo'lishi mumkin. Keyin praktikalarda yana ko'ramiz. Sekin-sekin tushunarli bo'lib boradi. Hop. Mana P2 degan metod bor sizda. Mana shunaqa, demak, nima qilingan u, deyapti. Uni catch qilish kerakmi yo masam declare qilish kerakmi degan savol bo'yapti bu yoqda. Catch qilgan yaxshimi yoki declare nima qilgan yaxshimi? Misol uchun EO exception, ya'ni chicken exception bo'ladigan bo'lsa, uni ano qilgan yaxshimi? Yo'masam yaxshi emas o'zi, qanaqa o'zi ishlatish, agar yaxshi yomonligi uni case'dan kelib chiqib aniqlanadi. Lekin ikki xil holat ham ishlatiladi. O'shana holatda, demak, qanaqa qilinishi hozir misolda ko'ramiz. Demak, mana bunaqa metodingiz bor, faraz qilaylik. EO exception tashlash mumkin mana shu metodingiz, P2-ingiz. Demak, nima qilamiz, deyapti. Birinchi holati, demak, try catch qilishingiz mumkin, deyapti. P2-ni try catch'ga wrap qilishingiz mumkin, o'rashingiz mumkin. Va EO exception bilan uni catch qilishingiz mumkin bu type'da. Yoki ikkinchisi, deyapti, through orqali EO exception'ni nam bu. Chunki P1 chaqiryapti-yu buni, to'g'rimi? O'shanda buni signature'siga men bu EO exception'ni yozib qo'ylar ekan through orqali. Chunki siz uni bu yerda handle qilmoqchi emas bo'lishingiz mumkin-da, uni teparoqdagi klasslarga olib chiqib, keyin handle qilmoqchi bo'lishingiz mumkin-da. O'tta pastdagi metodda kerak bo'lmasligi mumkin. O'shana holatlar bo'ladigan bo'lsa, siz uni mana bunaqa ichma-ich chaqirilgan metodlar bo'ladigan bo'lsa, siz bu yoqda try catch qilmaysiz-da. Agar bu o'sha chicken exception bo'ladigan bo'lsa, mana signature'siga yozasiz-da o'shani, exception type'ini. Va mana bu eng tepadagi main metoddan uni try catch qilishingiz mumkin ekan. Mana bu misolga asosan, mana ko'ryapsizmi, mana shu misol shuni tushuntiryapti. Ya'ni
именно чикит эксепшнлар шарт эмас. Ошатны өзүдө try catch кылышыңыз. Муну тепедеги методго өзүдөн тепеде турган методго чыгарып алып ва муну ошатта хендл кылышыңыз мүмкүн. Мана бу P2'нун ички, тоорумбу? Биринчи кейсте демек, биринчи кейсте P1'ны өзүдө try catch кылды. Ошатны өзүдө P2'дан келадиган проблема хал болады, машинаны өзүдө хал кылады. А бунда эсе мана P2'да келадиган проблеманы чыгарып алыпты срус аркылы. P1 методу сигначысыга. Буну энди мисалы үчүн P1 main методда чакырылган болса, оша main методда try catch кылады буну албатта. Yo bo'lmasam main metodda ham main metodni signatchisiga yozib qo'yish kerak bo'ladi buni. O'sha orqali compile chunki compile time error beradi deb bo'lmasam o'tkazmaydi. Siz anu run qila olmaysiz programmangiz. O'shani qilish ikkita nimasi bor mana. Try orqali va sub orqali. Demak, restrowing exception nimaga kerak degan savol bo'lishi mumkin. Misol uchun biror bir exceptionni ushladingizda, lekin o'zini emas, boshqa siz biznesga tegishli exceptionni tashash holati bo'lib qolishi mumkin. O'shana case-larda demak, ushlagan oldin qarang mana, qaragan bo'lsangiz mana birinchi mana try catch orqali uni nima qilyapti? Catch qilyapti va buni yana boshqatdan nima qilyapti? Osha through qilib yuboryapti. Ekranga. Ya'ni konsolga deganim. Demak, buni bunda nima bo'ladi bu? Bu exception konsolda chiqadi, ko'rinadi. Так, keyingisi finally o'z mana buni finally'ni ko'rdik. Finally bu demak catch'ga o'xshagan catch bilan ku solishtirib bo'lmaydi, lekin catch'da mana exception'larni ushlaydi bu. Bunda unaqa exception nimasi yo'q, bloki yo'q. Просто bu final bloki nima bo'lishidan qat'i nazar bu yoqqa kirib o'tadigan blok bu. Programma normal flow'da ishlaydimi yo bo'lmasam exception chiqadimi? Baribir bu yoqqa kirib o'tadi bu. Finally block o'shaning uchun ishlatiladi bizda. Endi qarang, mana bu yerda mana bitta misol keltirilgan, oddiy, ya'ni misol degani mana shunaqa case bo'lsin, statement mana. Suppose no exception in the statement deyapti. Unda next statement nima qiladi? Bu yoqda hech qanaqa muammo yo'q. Unda bu yoqqa kirmaydi. Bu yoqqa kirmaydi. Lekin finalga kiradi va keyingisiga o'tadi, to'g'rimi? Ya'ni try mana, try ichida mana hech qanaqa exception chiqmadi. Unda bu line'ga kirmaydi, lekin mana bu line'ga kiradi va keyingi next statementga o'tadi. Mana aytyapti o'sha bitta oldingi mana bu yoqda xato bo'lmasa, demak bu yoqqa nima qilar ekan? Kirarken ve next statement bajarlarken. Kengi case'de eğer mamlak 3'te statement berilgen bosa mambette mana exception taşadı duvattı. Exception 1 taşadı mambu duvattı. Onda demek kaysinge şu adı kaysi katorla bajarladı. Kim aytadı? Handling exception boladı. Ya'ni bu handling exception bunga kiradi, catch blokiga va finalga kiradi. Finalga kiradi. Demak, the exception is handled, handle bo'lar ekan va bu yoqqa kirar ekan va keyingi statementga o'tar ekan. Keyingi statement. Endi mana bu statementda agarda exception 2 tashiydigan bo'lsa, уже
Bunga emas, mana bunga kiradi, to'g'rimi? Shunday. Va finalga kiradi. Mana shularga case mana. Так. Demak, biz throw qilishlarni qaradik, to'g'rimi? Qachon uni kech qilish mumkin, qachon throw qilish mumkin? Agar da siz onu onu konkretni ko'rsatishni xohlamoqchi bo'lsangiz, uni albatta through qilishingiz kerak bo'ladi. Misol uchun o'sha minus 1 mi nimadir kiritdi, uni siz prosta try catch qilib nima qilib keta olmaysiz, o'tib keta olmaysiz oddiy nimalar bilan. O'shanda albatta exceptionni tashlashingiz kerak. O'shana holatlarda demak throw qilish kerak bo'ladi. Exception sizga kerak. O'shani ko'rsatish logda. Shu holatlarda throw qilish kerak bo'ladi. Ham bitta mana misolda ko'rgandik throw qilishlarni men. Handle qildi va throw ham qilib qo'yapti men. Так. Demak, endi exceptionni qachon ishlatish kerak deyapti o'zi. Buni ha deb ishlatavermay deyapti, chunki try catch bu resurs anu qimmatroq mana bo'lgan operatsiyalar hisoblanadi, ya'ni qimmatroq degan ortiqcha resurs talab qiladigan. Ya'ni o'sha errorlarni yo bo'lmasam errorlarni deyman, exceptionni new qilib create qiladi, to'g'rimi? O'ziga yarasha metodlarni bajarib chiqadi. Undan ko'ra buni mamlak case'lar uchun deyapti. Mamlak case'lar bo'ladigan bo'lsa, uni try catch qilib, buna qilib yozma, yozish kerak emas deyapti best practice bo'yicha. Buna yozish noto'g'ri. To'g'ri ishlaydi bu narsa. Muammo yo'q. Mana misol uchun ref var degan obyektingiz null bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Haqiqatda. Null bo'lib qolgan paytda muammo chiqishi mumkin. Null pointer exception tashlashi mumkin haqiqatda. Siz mamlak qo'yish o'rniga deyapti if else ni ishlab deyapti. Mamlak qilsangiz ham programmangiz muammosiz ishlaydiki, to'g'rimi? Buni demak o'sha kodni mamlak bilan replace qil deyapti. Hamma joyga nimani ishlatib tashlayurma deyapti. Try catch. Buni mana ref var deganni agar not null bo'ladigan bo'lsa, haqiqatda o'sha null bo'lmaydigan bo'lsa uni to string qil deyapti. Agarda u null bo'ladigan bo'lsa, ref var is null degan narsani prosta ekranga chiqaryapti. Ya'ni bu narsada uje hech qanaqa muammo qolmadi. Mana shu kodni yozish orqali. Savol yo'qmi bu bo'yicha? Tushunarli. Mana bir ikkalasini farqi. Так, tushunarli. Demak, custom exceptionlarni demak, o'zingiz yaratishingiz mumkin, o'sha aytganimdek. Uning uchun o'sha exceptiondan yoki bo'lmasam runtime exceptiondan nima? Extend olish orqali uni o'zingiz aniqlashingiz mumkin. Bularni ko'ramiz vaqti kelganda praktikada. Xo'p. Keyin try with resource degan tushuncha bor. Try with resource degani bu try blokining ichida resurslarni declare qilib ketishga aytadi. Buni ishlatishdan maqsad anu final blokida, finally blokida resurslarni uje clean qilib o'tirish kerak bo'lmaydi. O'shaning uchun try with resource ishlatiladi. Ya'ni bu auto closable bo'lgan obyektlarni mana shunaqa qilib ishlatish mumkin bo'ladi. Va kodni yozishda ham juda optimizatsiya, chiroyli kod yozish qulayroq, ya'ni readable kod yozish uchun
try with resource ishlatiladi. Birinchisi readable code va resurslarni clean qilish uchun qulay ishlatish. Endi keling mana misol keltirilgan mana bu yerda mana bu o'zi Java 7 dan boshlab try with resource kelgan bu feature yangi feature. Demak nima bo'lgan? Mana mana bu yerda file demak fayldan o'qib olyapti. Fayl bilan ishlayapti. Bu yoqda nimadirlar o'zini ishini qildi. Misol uchun ish tugadi bu yoqda. Va fayl bilan ishlagandan keyin buni nima qilyapti? Try kechga olyapti, to'g'rimi? Try kech. Bu yoqda mana uni handling qilyapti. Mana i'ni print stack trace qilsa, o'shani как будто cout qilib exceptionni biza print qilyotdik-ku, to'g'rimi? Bunda faqat anu stack trace bilan ko'rsatadi, ya'ni qaysi metoddan boshlab, ya'ni hierarchy bilan ko'rsatadi buni ishlatish. Demak, Java 7 gacha mana bu narsani mana ishlatdik-ku, to'g'rimi? File degan narsani. File va mana bu file readerni ishlatdi bu yoqda. Bu yoqdan read qilib o'zining ishini qilgandan keyin endi buni bu resursni nima qilish kerak? Bo'shatib qo'yish kerak, clean qilish kerak buni. Clean qilish uchun ham, clean qilish uchun ham, ya'ni close qilish uchun ham, demak, try'ni ishlatadi, chunki просто так бу клоз бўлмайди бу. Мана шуни трайсиз, мана бу трайсиз клоз қиладиган бўлсангиз, бу эксепшн ташлайди мана буни ўзи. Бу клоз бошқа нарса ишлатиб турган бўлиши мумкин, бошқа бўлиши мумкин, ўзининг ишини тугатишмаган бўлиши мумкин. Бу ўзининг интернал структурасы, қисқаси. Бу прямой бирданига клоз қилмайди. Ошан учун ҳам буни клоз қилиш учун ҳам final blokini ichida yana отдельный try catch ochib turib, keyin close qilinadi-da bu. Bu demak muammo bo'lgan o'sha Java 7 gacha. Java 7 da esa o'sha try with resource kelgan bu mana shu kodni bunaqa ko'rinishga keyingi qatorda mana try with resource da qana optimizatsiya bo'lgan. Просто mana bu yerda mana bu file readerni nima qilgan? Mana bu try with resource blokini ichiga yozgan mana bu yerda. Uni ichida yozdi va oxirida qaragan bo'lsangiz, final blokni уже yozish shart emas bunda. Final blokni o'zi tozalab ketadi. Tushunarlimi? Ya'ni ancha kodda optimizatsiya bo'lgan, readable kod bo'lgan, ma'lumiga nisbatan. Bu mana nechidir qator kod bo'ladigan bo'lsa, mambetlar vobshe ortiqcha mana 5-6 ta qator. Ya bunda bitta mana buni ichiga yozib ketadi. O'zi nimani close qilib ketadi mana bu file readerni. Ya bunda esa bunaqa nima yo'q mambetda. Tushunarli. Bu bo'yicha savol bormi? Demak, buni bu yoqda berish uchun mana bu class autoclosable interface'dan implement olgan bo'lishi kerak bo'ladi. Bo'lmasa buni bunaqa qilib bera olmaysiz, ixtiyor narsani. Xo'p. Na try with resource hozir aytayapti, bu yoqda try with resource mana bir nechasini ham berish mumkin deyapti, mana input na output na mana try with resource ichida beryapti va qolgan oddiy ishlayveradi. Bu yoqda finalni yozish kerak bo'lmaydi, o'zi close qilib ketadi resurslarni. Va mana bu yerda bitta narsa bor, close bo'lgan payti
Mana bu e'lon declare qilganingizda birinchi bo'lib outputni, keyin inputni close qiladi. Ishlash nimasi strukturasi shunaqa. Так, bu yoqda mana o'sha auto closable'dan interface'dan implement olgan bo'lish kerakligi va mana bu bir necha resurslarni yozish mumkin bo'lganligi mana aytilgan, mana bitta ikkita ishlatdik. Bir nechasini ishlatish mumkin bo'lganligi aytilgan. Keyin reverse orderda close bo'lishi aytilgan. Buni aytib o'tgandim. Ya'ni birinchi bo'lib mana bu yopiladi, close bo'ladi, keyin bu close bo'ladi. Shunga yarasha buni yozish kerak degan ma'noda agar shunaqa keyslar bo'ladigan bo'lsa aytib ketilinyapti. Demak, sizlarga bugun amaliyotda va nazariya bo'yicha tushuntirmoqchi bo'lgan narsalar shular edi.